Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun спальный garniturlarimizni патинка beradigani и trimolari tayyor bo'ldi. Xudo nasib qilsa, har xil ranglaridan bor. Bormanglar, bolalar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Молодец. Olyapsizlarmi? Ha, olyapmiz. Endi bunga спальный qo'shamiz, shkaf qo'shamiz. Mana tomonda tumbalari bor mana. Tumbalarini ozgina kamchiliklari qolgan ekan. Davom etishyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Yaxshi-yaxshi videolarni qo'yib beramiz. Kimgadir спальный garnitur, mebel sohasida nimaga kerak bo'ladigan bo'lsa, 33 841 30 36 nomerlariga qilsalaring. Ustaxonamiz mana shu yer. Sifatli va toza mahsulotlardan tayyorlab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.